Bo'pti, 7 dachi. Xo'p, yo'q, 7 da ishlayotgan bo'laman. 9 chi unda? 9 da futbol ko'rayotgan bo'laman. 11 qulaymi unda? Xo'p. 11 da tush ko'rayotgan bo'laman. Hey, assalomu alaykum. My name is Kozim. Qilayotgan bo'laman, uxlayotgan bo'laman, ishlayotgan bo'laman, uvayotgan bo'laman. Bugungi temamizning nomi Future Continuous. All right. Xo'p. Xo'p. Qilayotgan bo'laman, nimadir qilayotgan bo'laman. Boshladi unda qilayotgan bo'laman-da. Future Continuous. Future, kelajak, continuous, davomiy. Kelajak davomiy. Kelajak davomiy. Kelajakdagi davomiy zamon aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, bu kelajakda aniq vaqtda davom etayotgan harakat yoki bo'layotgan harakat. Xo'p, masalan, ketdik. Formula bo'yicha ishlaymiz, hammasini ko'rib chiqamiz. Verb joyida bizga keladigani bu subject will be. Undan keyin verb. Verb nima edi? Fe'l. Yes, fe'l nima edi? Verb. Verb bu ish harakat. Okay. Verbga obязательно qo'yamiz. Nima qo'yamiz? ING. Yes, ING qo'yamiz. Okay, fine. Xo'p. Endi ketdik. Masalan, men ishlayotgan bo'laman ertaga soat 9 da deb aytish uchun. Xo'p, ketdik mana. I will be working at night. At night. Bo'ldi. Nice. I'll be working at night. All right. Xo'p, yozib qo'yamiz. I will be working at night. For example, masalan 9. Okay. Nice. Yoki watch, da? Xo'p, we ni ko'ramiz. We bizni ko'rayotgan bo'lamiz. Nima ko'rayotgan bo'lamiz aytmaymiz. Prosta ko'rayotgan bo'lamiz. Soat 9 da. Bo'lsa, we will be watching at 9. Bo'ldi. Nimadir qilayotganmiz. Xo'p, nice. Endi nimadir qilayotgan bo'lmaymiz. Uxlayotgan bo'lmaymiz. Bo'lsa, unda xo'p, ha, subject will be verb ing. Hammasi joyida, faqat bittasi yetishmayapti. U bo'lsa ham nima yetishmayapti? Not. Yes, exactly. All right. Not. Ay, not. Turishni qarayman. Okay, nice. Xo'p. Endi ketdi. Men uxlayotgan bo'lmayman deb aytish uchun nima deymiz? I will not be sleeping. I will not be sleeping. To'g'ri. I will not be sleeping, all right? Cool. Right. Nice. I xuddi shunaqa, masalan, u ko'rayotgan bo'lmaydi deb aytish uchun he will not be watching. Bo'ldi. Okay? Nice. Endi savol. Savolni bilamiz, nimadir subject tomni nimadir oldiga o'tish kerak va oldiga o'tadigan narsa bu will. Yes, exactly. Will deb o'tadi. Will. Okay. Xo'p, ertaga soat 10 da uxlayotgan bo'lasanmi deb aytish uchun xo'p, bo'lasanmi san degan so'zni qo'yib olamiz o'rtaga. Xo'p, endi uxlayotgan bo'lasanmi deb aytish uchun nima deymiz? Will you be sleeping? Nine? Yes, will you be sleeping? Will you be sleeping at nine? Will you be doing at nine? Okay. Yana bir e'tibor beramiz. Subject will be nimadir verb ing. Yoki subject will not be verb ing. Yoki will subject be verb ing. Alright. Aniq vaqtda nimadir qilayotgan bo'lasizmi? Mana sizga. Thank you.